Assalomu alaykum, aziz obunachilarimiz. Mana bugungi 19 bosh qo'zi qo'chqorlarimiz kelgan. 4 bosh sovliq, 15 tasi qo'chqor. Aziz aka ukalarga tavsiya qilib qolamiz, yeb ichishlari o'ta sog'lom. 4 oylik variantlardan so'ragan aka ukalarimizga tavsiya qilib qolamiz. O'ta chiroyli narsalar baqam, bir qo'ra baqamiz degan akalarga tavsiya qilamiz. Yeb ichishlari o'ta yaxshi. 2 kun bo'ldi kelganiga. Ichishlariga garantiya, yeb ichishlariga sog'liqlari joyida. Yo'tali boshqasi yo'q, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar, telefon raqamlari qoldirib o'tamiz. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida turibmiz. Доставка larni qilib beramiz. Narxlari ham qulay variantlarda, dumbalari ham kelishgan holatlarda. Nomerlarni qoldirib o'tamiz. Narxlarimiz 2 million 50 ming so'mdan, доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. Telefon qilaverasizlar. Xayrini ham qilib beramiz inshaalloh. 15 dona qo'chqor, 4 dona sovliq variantlardan bir qo'ra olaman, qora chiroyligida olaman deganlarga nomerlarni qoldirib o'tamiz. Nomerlarimiz 50 lik 882 06 94, 882 06 94 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Xudo xohlasa, inshaalloh kelishamiz. Доставка larni ham qilib beramiz. Salomat bo'linglar.